toshkentda otishma ovozi eshitilgani haqidagi xabarlarga izoh berildi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan otishma tovushlari eshitilgani haqida xabarlarga izoh berdi ma'lum qilinishicha ushbu xabarlar bo'yicha tekshiruv o'tkazilgan uning natijasiga ko'ra aksariyat holatlarda bu kabi tovushlar tug'ilgan kunlarni nishonlash bilan bog'liqligi aniqlangan xabarga ko'ra ushbu holatlar yuzasidan tegishli choralar ko'riladi yevropa ittifoqi tolibonning afg'onistondagi g'alabasini tan oldi Taliban harakati afg'onistonda g'alaba qozondi shu bois yevropa ittifoqi u bilan muloqot qilishga majbur bo'ladi yevropa ittifoqi tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati oliy vakili jozeb borrel shunday fikr bildirdi biz kim bo'lishidan qat'iy nazar qobuldagi rasmiylar bilan muloqot o'rnatishimiz kerak bo'ladi Taliban urushda g'alaba qozondi va biz ular bilan muloqot qilishimiz kerak bo'ladi degan borrel yevropa ittifoqi davlatlari tashqi ishlar vazirligining favqulodda majlisida xususan yevropa ittifoqi Taliban bilan 2001 yilda g'arb davlatlari boshlagan harbiy kampaniya davomida ularga yordam bergan yevropa davlatlari fuqarolar va afg'onlarni mamlakatdan olib chiqish bilan bog'liq masalalarni muhokama qilish kerak men afg'onistonga amaliy muammolarni hal qilish uchun tolibon muzokara o'tkazishga delegatsiya yuboraman degan barrel diplomat afg'oniston hukumatining mag'lubiyati haqida gapirib davlatchilik tashqaridan qurilmasligini uni ma'lum davlat o'z fuqarolari bilan qurishini ta'kidlagan u aqsh va yevropa ittifoqi afg'onistonda al qoidani mag'lub etganini ammo u yerda zamonaviy davlat qurishga muvaffaq bo'lmaganini qo'shimcha qilgan moskvada o'ttiz uch yoshli ayolni bo'g'ib o'ldirgan o'zbekistonlik erkak qo'lga olindi rossiyaning moskva shahrida o'ttiz uch yoshli ayolni o'ldirib gumonlangan o'zbekiston fuqarosi hibsga olindi bu haqida tv xabar berdi aniqlanishicha voqea joriy yilning o'n uchinchi avgustiga o'tar kechasi moskvaning yauza qirg'og'ida sodir bo'lgan o'zbekistonlik migrant yigit srojiddin akramov qirg'oqda yugurayotgan ayolni ko'rib uni zo'rlamoqchi bo'lgan ayol baqira boshlagach uni bo'g'ib o'ldirgan qay etilishicha belarus fuqarosi bo'lgan marhuma voqea joyidan yalang'oh holda topilgan jinoyat sodir bo'lgan joyda esa erkaklar ko'ylagi ham bo'lgan babushkin tumani sudining qarori bilan jinoyat sodir etilganlikda gumon qilinuvchi shaxs rossiya jinoyat kodeksining bir yuz beshinchi moddasi birinchi qismi bilan ikki ming igir birinchi yil o'n oktyabrgacha ehtiyot chorasi sifatida qamoqq olindi deyiladi sud qarorida nashrining ta'kidlashicha qotillikdan keyin Akramov qochish ko'ringan va yauzaga sakrab tushib suzib ketgan ammo u uzoqqacha qocha olmadi 16 avgust kuni avval ishlagan joyiga qaytib kelganida hibsga olindi toshkent mahalliy aeroporti afg'onistondagi vaziyat sabab yopilishi ma'lum bo'ldi avvalroq toshkent aeroportining mahalliy terminali noma'lum muddatga yopilgani bu afg'onistondagi keskin vaziyat bilan bog'liq bo'lishi mumkinligi haqida xabar bergan edik tashqi ishlar vazirligi rasmiy bayonot bilan chiqib o'zbekiston germaniyaga afg'onistondagi fuqarolarni evakuatsiya qilishga yordam berishini ma'lum qildi erishilgan kelishuvlarga muvofiq o'zbekiston respublikasi germaniya federativ respublikasi afg'onistondan germaniya fuqarolarini shuningdek germaniyaning afg'onistondagi diplomatik missiyasiga xizmat ko'rsatuvchi texnik xodimlar afg'oniston fuqarolarini evakuatsiya qilish jarayonida texnik ko'mak ko'rsatadi deyiladi tashqi ishlar vazirligi xabarida vazirlik evakuatsiya qilinganlarning barchasi germaniyaga ketgunga qadar aeroport tranzit hududida bo'lishigia qo'shimcha qilgan qayd etish kerakki shavkat mirziyoyevning germaniya prezidenti frank valters bilan telefon orqali muloqotida germaniya afg'oniston va yevropa ittifoqi fuqarolarini toshkent aeroportida tranzit sifatida foydalanish orqali evakuatsiya qilishni davom ettirish yuzasidan kelishuvga erishilgan shu sababdan transport vazirligi evakuatsiya tadbirlarining uzluksiz amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida o'zbekiston tomonidan alohida terminal ajratildi shu munosabat bilan ichki ishlar xalqaro reyslari uchish kelish joyida va kelish ketish jadvaliga vaqtinchalik o'zgartirishlar kiritilishi mumkinligini ma'lum qildi isroil suriyaga raketa hujumi uyushtirdi isroil armiyasi suriyaning kuneytra viloyatidagi kars an nafal tumanidagi harbiy obyektga raketa hujumi uyushtirdi bu haqda ri xabar tarqatdi isroil kars an nafaldagi harbiy obyektga uchta raketa bilan hujum qilib tajovuzkorligini ko'rsatdi degan agentlik manbasi unga ko'ra isroil suriya armiyasi to'qsoninchi brigadasining kuneytra viloyatining sharqiy qismidagi qarorgohiga hujum qilgan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra buning oqibatida moddiy zarar yetkazilgan harbiylar orasida yaradorlar yoki o'lganlar yo'q isroilning ze nashrining yozishicha hujum hizbulloh va eronga tegishli postlarga uyushtirilgan mma jangchisi elbek rahimovning o'ldirilishi bo'yicha tafsilotlar ochiqlandi avvalroq qashqadaryo viloyati aralash kurash jangchisi elbek rahimov bir guruh odamlar tomonidan qasddan o'ldirilganlik haqida xabar bergan qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi elbek rahimov o'ldirilgan qotillik bo'yicha ma'lumot berdi unga ko'ra kecha 17 avgust kuni soat 10:00 larda qarshi shahrida yashovchi elbek rahimovni ko'p qavatli uydan chiqishini kutib turib u chiqqandan keyin 7 nafar sovuq qurollar bilan qurollangan shaxslar uni bosh yuz ko'krak va tanasining boshqa oalarga urib og'ir tan jarohati yetkazib Gentra avtomashinasiga majburan mindirib jinoiy qilmishlarini yashirish maqsadida chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasiga olib borib tashlab ketishgan natijada elbek rahimov ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan shu kuni shifoxonada vafot etgan jinoyatni issiq izlarda fosh etish maqsadida olib borilgan tezkor qidiruv surishtiruv tadbirlari natijasida shu kunning o'zida jinoyatga aloqador qarshi shahar va qarshi tumanida yashovchi fuqarolar ushlangan afg'onistonning amerika banklaridagi milliardlari muzlatib qo'yildi aqsh ma'muriyati amerika banklaridagi afg'oniston hukumatining davlat zaxiralarini Taliban harakati vakillariga o'tib ketmasligi uchun muzlatib qo'ydi bu muzlat koyish, haqda tass xabar bermoqda nashr ma'lumotlariga ko'ra gap milliard dollarlar haqida ketmoqda ushbu davlat zaxiralarini muzlatib qo'yish haqidagi qaror aqsh g'aznachilik kotibi tomonidan qabul qilingan bo'lib uni muhokama qilishda davlat departamenti ham ishtirok etgan amerika ma'muriyatiga ko'ra aqsh markaziy bankidagi afg'oniston hukumatining aktivlari Talibanga berilmaydi valyuta jamg'arma ma'lum qilishicha joriy yilning aprel oyi oxirida markaziy bankda afg'onistonning yalpi zaxiralari to'qqiz butun o'ndan to'rt milliard dollarni tashkil qilgan afg'onistondagi keskinlikka qaramay afg'on o'zbek savdo aloqalari tiklanishi kutilmoqda afg'onistonda hokimiyat o'zgarishi oqibatida vaziyat keskinlashishiga qaramay toshkentning qobul bilan savdo iqtisodiy aloqalari tez orada tiklanishi kerak o'zbekiston janubidagi eng yirik logistika terminali termiz yuk markazi direktori nodirbek jalilov tas muxbiriga bergan intervyusida shunday fikr bildirdi ishonchim komilki yaqin haftalarda o'zbekiston va afg'oniston o'rtasidagi savdo hajmi nafaqat tiklanadi balki ehtimol oshadi deydi jalilov uning fikricha afg'oniston rasmiylarining korrupsiyaga aralashishi ushbu mamlakat bilan savdoliqlar aliqlari ta'sir ko'rsatgan ashraf g'ani boshqargan davrda barcha sohalar ayniqsa xalqaro transport sohasi korrupsiyalashdi termiz hayratom nazorat nuqtasida eksportchilar va tranzit xodimlari barcha bojxona to'lovlarini to'lashgan ammo ular afg'oniston hududidan o'tishgandan keyin ham ushbu summani 3-4 barobar ko'p qilib undirib olindi deydi jalilov afg'oniston spetsnazi tarqatib yuborildi kecha 16 avgust kuni afg'oniston milliy armiyasining maxsus topshiriqlar bo'linmasi spetsnaz tarqatib yuborilgani e'lon qilindi bu haqda Interfax xabar berdi afg'oniston maxsus kuchlari oxirgi vaqtda hech qanday mas'uliyatsizlik qilishmadi ular hurmatli rahbariyat afg'on xalqining hayotini saqlash uchun nimani lozim topsa qo'ldan kelgancha bajardi deyiladi elita bo'linmasi murojaatida afg'oniston milliy armiyasining maxsus topshiriqlar bo'linmasi qayd etilishicha et bo'linmaning barcha xodimlari ishdan bo'shatildi va bo'linma tarqatib yuborildi toshkentda suriyada faoliyat olib borayotgan xalqaro terrorchilik tashkilotlarining bir guruh a'zolari ushlandi bu haqda toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xabar qildi ma'lum qilinishicha xavfsiz poytaxt konsepsiyasi doirasida o'tkazilgan tadbirda suriyada faoliyat olib borayotgan xalqaro terrorchilik tashkilotlarining bir guruh a'zolari hozirda qidiruvda bo'lgan shaxslar bilan internet tarmog'i orqali aloqada bo'lib kelganlikda gumonlanmoqda toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi ish yurituvida bo'lgan jinoyat ishi doirasida olmazor shayxontohir uchtepa yashnobod mirzo ulug'bek yunusobod va sergeli tumanlari hududidagi bir yuz sakkizta manzilda prokuror sanksiyasi asosida tintuv tergov harakati o'tkazilib to'qson to'rt nafar shaxslar ichki ishlar bo'limlariga olib kelingan tadbir davomida ushlangan shaxslarning yashash manzillarida o'tkazilgan tergov tezkor harakat natijasida ekstremistik oqim va xalqaro terrorchilik tashkiloti targ'ibotchilarining aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'irilgan taqiqlangan materiallar topilib qonuniy tartibda rasmiylashtirib olindi deyiladi xabarda o'tkazilgan tadbirlar natijasida bir nafar shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib hama o'n nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli hamda o'n nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga asosan ma'muriy jazo choralari tayinlangan hozirda tergov tezkor tadbirlari davom ettirilmoqda afg'on qochqinlari va yevropaliklarni evakuatsiya qilgan samolyot toshkentga qo'ndi kecha 17 avgust kuni germaniya qurolli kuchlariga tegishli bo'lgan Airbus a 400 m samolyoti afg'onistondan germaniya va yevropa ittifoqining boshqa fuqarolarini hamda bir qancha afg'onlarni olib toshkentga qo'ndi ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarga ko'ra bu qobildan toshkentgacha uchgan ikkinchi evakuatsiya reysi bo'lib unda 125 kishi bo'lgan umumiy hisobda germaniya 260 kishini evakuatsiya qilgan qobildan toshkentga olib kelingan odamlar endilikda charter reyslar orqali frankfurtga yuboriladi